Ravshan akam meni sevadilar. Og'zingga qarab gapir, tushundingmi? Ko'chadagi it, nimalar deyapsan? Kimga qo'ng'iroq qilayotganingni bilyapsanmi o'zi? A? Qanaqa ering bo'ladi? Gapir, oilamni buzmoqchimisan? Kimsan o'zi? Iflos, yaramiz. Nima dedi? Tinchlikmi, men baqir-chaqir qilasan? Menga qarang. Bu raqam taniyapsizmi? A? Yo'q. Bilmayman. Nimasini bilmaysiz? Shu raqam edi-ku. Shahnoz baqirma menga, men bilmayman buni kimligini. O'tgan safar xuddi shu raqamdan ham qo'ng'iroq qilishdi-ku, siz adashdi deb aytdingiz. Voy. Esimda turadimi? Qaysi betingiz bilan yolg'on gapiryapsiz, a? Menga telefon qilib bilasizmi nima dedi bu qiz? Men ayoliman, tinch qo'yermi deb aytdi. Gapiradi Shahnoz. Shantaj qilayotgandir bu kim? Yo'q-e? Ishonurmagan, ha? Qanaqasiga ishonmayman, a? Menga ham adashib tushishi mumkinmi? Meni ismimni aytib turibdi-ku. Xiyonat qilib yuribsizmi menga? Gapirsangiz nega jim turibsiz? Ey, baqirma menga. Baqirma menga. Nega baqirmayman? Nega baqirmayman? Gapiring. O'chirib. Xiyonat qilyapsizmi menga? Men senga xiyonat qilganman. Rostini ayting. Dubayga borib birga aylanib kelsiz-ku, hech qanaqa ish bilan ketmagansiz. Gapiring. Ey, vohima qilmagin. Qanaqa Dubay, nima deyapsan? Qizimizni kasalligini u qayerdan bilyapti? Ha? Bu ham balkim tasodifdir. Gapiring. Tasodifmi? Gapirsangiz nega jim turibsiz? O'zingni bos dedim senga. O'zingni bos. Nega xiyonat qildingiz? Gapiring. Qaysi vijdoningiz bilan? Xiyonat qilganim yo'q senga. Bu senga telefon qilib tuhmat qilyapti Sabrina, tushundingmi? Shantaj qilyapti. Qatdan bilaman kimligini buni. Nima? Sabrina? Mana, o'zingiz aytyapsiz. Sabrinaligini hali men aytganim yo'q edi sizga. O'zingiz ushlab berdingiz, a? Men hali bu qizning ismini aytganim yo'q edi. Vijdonsiz ekansiz. Eshityapsizmi? Vijdonsiz ekansiz. Menga umuman gapirmang, tushundingizmi? Qaysi betingiz bilan xiyonat qilasiz, a? Qaysi betingiz bilan, o'sha bilan meni olib bormagan joylarga olib bordingiz, a? Dam olishlarga olib borib keldingiz.